musulmon kishi boshqa musulmondan yuz o'girmaydi va aloqani uzmaydi. Bu ham mana o'tgan jumalardagi gapirilayotgan gaplarimizni o'sha davom etsak bo'ladi. Musulmon hech qachon bir-biridan yuz o'girmaydi. Mana vala tadabaru, mana hadis shariflarda kelyaptilarki, aytayaptilarki, bir-biringizdan yuz o'girmanglar. Kim yuzi o'giradi? Ya'ni mutlaqo demak Allohga iymon keltirmagan, Allohni tanimagan, payg'ambar alayhisalomni tanimagan insonlar yuzi o'girmaydi. Hozir sal ozgina masalan arazlashib qoladigan bo'lsa, ozgina aytaylik diliga ozgina bir narsa kelib qoladigan bo'lsa, ro'para kelib turgan bo'lsa so'rashmay ketyapti. Salom bergan bo'lsa va alaykum assalom demasdan teskari qarab ketyapti. Yoki uni murojaatiga, salomiga javob qilmayapti. Shunaqa holatlar mana hozirgi eshitganimizdek hech qachon bu islom dinidagi qoidalarga to'g'ri keladigan ish emas ekan.